ushbu darsimiz davomida biz siz bilan ikkita burchak yig'indisining sinusi haqida gaplashamiz va uning formulasini isbotlaymiz demak sinus x qo'shilgan i keling buni yozib oladigan bo'lsak bizda u sinus x qo'shilgan igik mana shu burchaklarimizni o'zlarining rangida kiritamiz bu yerga mana bu yerda y va bu narsa bizda teng edi avval x ning sinusi sinus x ko'paytirilgan kosinus igrik kosinus y qo'shilgan mana bu yerdagi k va ilarning almashgan joyi almashgan ko'rinishi mana shu ko'paytmaning demak sinus igik ko'paytirilgan kosinus ix avval kosinus ikni yozamiz kosinus ik ko'paytirilgan sinus sinus y. ana formulani ham eslab oldik endi esa do'stlar o'ylaymanki siz mana shu formula va bu yerda keltirilgan rasm chizma orasidagi bog'liqlikni qanday qilib bu ikkalasini bir biri bilan bog'laymiz degan savolni o'ylab boshingiz qotib qolmadi albatta bu ozgina birinchi navbatda birinchi qarashda ozgina murakkab tuyulishi mumkin lekin biz barchasiga batafsil to'xtalib o'tamiz shuning uchun hech qanday muammo bo'lmaydi keyinchalik hozir esa keling mana shu formulamizga e'tibor qilamiz demak bu formulani ko'rganda ko'pchilik avval o'ng tarafiga e'tibor qiladi lekin nima mana bu tomoni kerak emasmi albatta kerak chunki barcha isbotning barcha kalitlari barcha sirlari mana shu ifodada yotadi keling biz hozir x va y burchaklarimizni mos ravishda işte, mana shu burchaklarni o'z ichiga olgan alohida to'g'ri burchakli uchburchaklarni mana shu o'zlarining burchakka tegishli bo'lgan ranglarda belgilab olamiz demak x burchagini o'z ichiga olgan to'g'ri burchakli uchburchak bu bizda dca s a uchburchagi bo'lyapti shuning uchun biz uning perimetrini qizil rangda bo'yab chiqamiz demak bu bizda d s a uchburchagi va do'stlar e'tibor qilgan bo'lsangiz mana shu uchburchagimizning asosi a s ga teng bo'lgan asosi mana bu y burchagimizni o'z ichiga olgan a s b uchburchagimizning gipotenuzasining ustiga yotib qolgan bu bizga nima qanday ma'lumot beradi bu degani mana shu ikkita uchburchakni birlashtirib turgan bitta tomon bor ekan demak mana xolos biz gaplashib ham chizmamizni chizib oldik bu yerda y ni o'z ichiga olgan uchburchak a s b to'g'ri burchakli uchburchagi bo'ldi endi esa keling mana bu aytganimizda, yuqorida aytib o'tganimizdek, mana bu ifodaga yaxshilab e'tibor qilamiz bu yerda x qo'shilgan y burchak berilgan keling mana shu burchakni bitta butun burchak sifatida ko'ramiz va mana shu x qo'shilgan y burchagini o'z ichiga olgan uchburchakni topishga harakat qilamiz albatta bu qiyin emas ko'rinib turibdi bu uchburchak bizda a d f uchburchagi endi keling sinus x qo'shilgan y mana shu uchburchakning tomonlari nisbatida nimaga qaysi tomonga tengligini topamiz demak biz burchakning sinusi deganda doim qarama qarshi tomon taqsim gipotenuzani tushunamiz bu yerda esa df f taqsim bir teng bo'lyapti sinus x qo'shilgan y ga ya'ni taqsim bir bu yerdagi do'stlar yana bir gapni aytib o'tishim kerak bu yerdagi bir bizda sehrli qiymat hali bu gapni darsimiz davomida yana bir necha marotaba eslaysiz demak bu yerda sinus x qo'shilgan y teng bo'lyapti d fning o'ziga chunki mahrajdagi bir hech qanday o'zgarishlar kiritmaydi natijaning o'ziga shuning uchun biz bu yerga tenglik belgisini qo'yib qo'yib davom ettirib qo'yamiz sinus x qo'shilgan y teng bo'ldi df tomonining uzunligiga ya'ni df olov rangda DF deb yozib qo'ydik va qarabsizki bu yerda DF f tomonning o'zi yana ikkita kesmaga ajralgan DE ye va EF. demak mana shu ikkita kesmaning yig'indisi bizga df butun df f tomonning uzunligini beryapti demak biz bu yerda yana teng bo'ladi df teng bo'ldi de qo'shilgan y fga deb yozib olishimiz mumkin keling de tomonni biz boshqacha rangda belgilaymiz de tomonni biz hozir yashil rangda mana belgilab oldik demak yashil rangda df de, f, de ye, adashib ketdim de qo'shilgan ef qo'shilgan EF. bu yerda esa mening e'tiborimni ye s b f to'g'ri to'rtburchak oldi chunki bu to'g'ri to'rtburchakda ye f s ga teng bo'lyapti shuning uchun biz EF ni CB ga teng bo'ladi deb yozib olishimiz mumkin va tepadagi EF ning o'rniga CB ni qo'yib davom ettirishimiz mumkin bu bu uzun tengligimizni demak d de ye qo'shilgan y f teng bo'ladi d ye qo'shilgan s b ga d ye qo'shilgan s b ga s b ana shunday ana endi keling do'stlar mana shu ikkita yig'indini ikkita tomonlar yig'indisini biz bizdagi x va y burchaklarning kosinus va sinuslari orqali ifodalab olishga harakat qilamiz xuddi tepadagi yig'indi kabi demak keling ishimizni hech bo'lmasa bitta tomoni ma'lum bo'lgan to'g'ri burchakli uchburchakdan boshlaymiz va bu to'g'ri burchakli uchburchak bizda dca chunki uning gipotenuzasi birga tengligi ma'lum ekan demak keling mana shu uchburchakdagi x burchagining sinus va kosinuslarini topib olamiz hozir demak biz burchakning sinusi deganda doim qarama qarshi tomon taqsim gipotenuzani tushunamiz shuning uchun bu yerdagi x ning sinusi yozib olishimiz ham mumkin sinus x teng bo'ladi qarama qarshi tomon taqsim gipotenuza ya'ni dc c taqsim bir d taqsim bir bu esa bizga shunchaki DC ning o'zini beradi qarabsizki do'stlar mana endi mana shu 1 ga teng bo'lgan qiymatning siri sehri ta'sir qilyapti mana shu gaplarimizga demak sinus x teng bo'lyapti tomonning uzunligiga DC ning o'zi shunchaki burchagimizning sinusiga teng bo'lib qolyapti keling buni chizmamizga ham kiritib qo'yamiz demak DC teng bo'ladi sinus xga shu tarzda biz bu burchagimizning kosinusini ham topib olamiz demak kosinus x kosinus x teng albatta yopishgan tomon taqsim gipotenuza ya'ni ac c taqsim bir as taqsim bir va bu bizga shunchaki a s ni beradi chunki mahrajdagi bir natijaga hech qanday o'zgarish kiritmaydi shuning uchun biz usiz ham yozib olishimiz mumkin natijamizni demak kosinus x teng bo'ladi a s ga a s tomonning o'zi burchagimizning kosinusiga kosinus qiymatiga teng bo'lyapti buni ham chizmamizga kiritib qo'yamiz kosinus x endi esa do'stlar mana bu yerda s b tomonimiz endi keling y mana bu a b c uchburchagimizga e'tiborimizni qaratamiz va bu burchakda bizda y burchagi bu uchburchakda bizda y burchagi yotibdi bizga mana shu uchburchakda gipotenuza ma'lum a s kosinus xga tengligi ma'lum va biz s b ni topishimiz kerak bu yerda mana bu tengligimizdan cb b ishtirok etyapti mana bu yerda demak s b bu burchagimizning qarshisida yotgan tomon bo'lyapti va burchagimizning qarshida yotgan tomon taqsim gipotenuza bizga burchagimizning sinusini beradi demak biz hozir sinus y, sinus ig sinus grik teng c b taqsim kosinus x deb yozib olishimiz mumkin cb taqsim kosinus x. kosinus x va bu yerda biz s b ni ajratib oladigan bo'lsak mana shu tenglamaning ikkala tarafini ham kosinus ga ko'paytirib olish imkoniyatiga egamiz shunday qiladigan bo'lsak mana bu yerdagi kosinus xlar qisqarib ketib mana bu cbimiz c b s -b. -b. b teng bo'lib qoladi kosinus x ko'paytirilgan sinus x ga. kosinus x ko'paytirilgan sinus iika adashib ketdim sinus y albatta kosinus x ko'paytirilgan sinus y tepadagi formulamizda bormi albatta bunday ifoda mana bu yerda turibdi demak mana shu narsa bizda mana shu kosinus x ko'paytirilgan sinus y teng bo'ldi s bga va biz buni hozirgina isbotladik demak biz masalamizning isbot jarayonning yarmiga ham yetib kelibmiz chunki biz endi d y tomonimiz mana bu ifodaga mana bu ko'paytmaga tengligini isbotlasak bo'ldi formulani isbotlagan bo'lamiz endi butun e'tiborimizni d ye tomonga qaratamiz dy tomonimiz bizda yashil rangda chizilgan va d y tomonimiz bu d c ye to'g'ri burchakli uchburchakning bir tomoni hisoblanyapti keling mana shu uchburchagimiz haqida ma'lumotlarni izlashga kirishamiz demak bu yerda bizda nimalar bizga nimalar ma'lum bu yerda bizga gipotenuza uchburchakning gipotenuzasi sinus x ga tengligi ma'lum bo'lyapti va nima bo'ldimi <laughs> hozir biz albatta yana bizga kerakli bo'lgan ma'lumotlarni yana topamiz menga bir narsa bu yerda ko'rindi yc Ye tomon ab tomonga parallel va mana shu ikkita parallel tomonni as kesma kesib o'tyapti as tomon kesib o'tyapti shuning uchun mana bu yerdagi y burchak mana bu yerda ham paydo bo'ladi ular bir biriga teng va bu narsadan kelib chiqadiki mana bu to'qson gradusga teng bo'lgan burchakning mana bu qolgan yarmi teng bo'ladi 90 ayrilgan irkga demak mana bu de burchagimiz 90 ayrilgan igrkga teng va bu mana bu d ys uchburchagimizdagi mana bu burchak esa xohlasa xohlamasa ygrikga teng bo'ladi chunki albatta uchburchakning ichki burchaklari yig'indisidan kelib chiqqan holda mana bu burchagimiz 90 ga teng va 180 dan biz 90 ni ayirsak 90 qoladi 90 qaysi burchaklar uchun qolyapti mana bu burchak va mana bu burchaklarning yig'indisi 90 ga teng bo'lishi ma'lum bo'lyapti shuning uchun mana bu burchak to'qson ayrilgan y ga teng ekan mana bu burchagimiz o'z o'zidan y ga teng bo'ladi ana xolos demak bizga kerak bo'lgan tomon burchagimizga y burchagimizga yopishib turibdi va bizga mana shu uchburchakda yana gipotenuza ham ma'lum demak biz mana bu burchagimizning kosinus funksiyasidan foydalanamiz kosinus y yozib olamiz kosinus y

x va mana bu tenglamamiz bilan qilgan ishlarimizni bu yerda ham qiladigan bo'lsak demak tenglamamizning ikkala tarafini ham sinus x ga ko'paytirib olamiz va d ye ni topib olamiz dm teng bo'ladi d ye teng sinus ix ko'paytirilgan x ga chunki mana bu tomonni sinus x ga ko'paytiradigan bo'lsak sinus klar mahrajdagi va suratdagi sinus xlar qisqarib ketadi mana bu yerda esa cosinus y ko'payib qoladi sinus x ga. demak buni yozib olamiz sinus x qizil rangda sinus x, sinus x ko'paytirilgan kosinus y. kosinus y. xo'sh mana shunday ko'paytma yuqorida formulamizda bormi albatta u um, mana bu yerda turibdi demak sinus x ko'paytirilgan kosinus y biz hozirgina dy ga tengligini aniqladik demak do'stlar biz hozir qilib o'tgan ishlarimizga shunday xotima yasashimiz mumkinki mana bu yerdagi ikkita tomonning yig'indisi ham va yuqorida keltirilgan burchaklarning sinus va kosinuslari ko'paytmalarining yig'indisi ham sinus x qo'shilgan y ga teng bo'ldi barakalla biz buni uddaladik